Assalomu alaykum. Qo'qon shahri, Yangi bozor PMK стенка sidan video обзор qilyapmiz. Qadrli obunachilar, 11:00 150 talik kundamiz sotildi. Mana, 150 kunda motorlari 11:00, original varianti. Komplekt narxlarini aytib o'tib ketamiz. Hop, ramasiga keladigan bo'lsak, ramasi 550 ming so'm turadi. Полный komplekt kunda bilan motor. Hop, kunda bilan motor 500 dollar turadi. Ремень i 60 ming so'm bo'ldi. Hop, shlankasini metri 300 ming so'mdan qilib beramiz. Shlankasini metrini 300 ming so'mdan qilib beriladi. Shlankasini metri 300 ming so'mdan. 11:00. Dang'arani qayergami, aka? Doimobod. Doimobodga ekan, Dang'arani Doimobodga. Qo'qon shaharida joylashgan Dang'ara Doimobodga. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Доставка larni kelishilgan holatda butun O'zbekiston любой joyga yetkazib beriladi. Доставка lar kelishilgan holatda. Yetkazib borib bepul deb qo'ying. Ne qiziqtirdi? Yo'q, u keyin olib kelib berasan deydi. Klapini, hop, перчатка si ham chugunli перчатка bo'ladi. Ichi chugun, temirli variantda emas. Chugunli перчатка lar qo'yilgan. Shunday borganda, Asxonjon, yetkazib berish o'zimizdan. Dang'ara Doimobodga ketdi. Telefon qilaverasizlar, оптом narxlardan beradi.